Do'stlar, yana bir marta assalomu alaykum. Zerk Xoma deyiladigan umiddaman. Biz bu videoroligimizning ikkinchi qismini ko'rishda davom etyapmiz. Birinchi qismni ko'rmaganlar bo'lsa, yuqoridagi ssilka orqali kirib ko'rishinglar mumkin. Ikkinchi qismda Lacetti avtomobillari narxlari bilan sizlarni tanishtiraman. Eng birinchilardan bo'lib, qaysi avtomobillar har bozor chiqadi deb so'raydiganlar uchun Instagram tarmog'imga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Ushbu joyda Lazbeguz deb yozsangiz, agar Instagramda chiqadi. Instagramda men qaysi avtomobillarni qaysi qismda joylashtirdim to'g'risida ma'lumot berib o'taman. Bugun esa hozir Lacetti Gentra hamda Lacetti avtomobillari sizlar so'ragan, eng ko'p so'ragan avtomobillarni narxlar bilan tanishamiz. Oddiygina like bosishni unutmaysizlar. Biz esa sizlar uchun qiziqarli videoroliklar tayyorlashda davom etamiz. Biz boshladik. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobili, oppoq rangdagi Lacetti. Qancha yurgan aka bu? Qancha bo'ldi yurgani? Yetdimi? Ya hazırlaşmayın ya. Naha hazırlaşmayın 7000 yapsın 70000 mi? Kaçı yurdu diye yapma kilometre? 80. 7000 deyiz. Biri 80000 böldü mü? Kaçı detaylı kraska? Ne çi foyuz? Lotka kılınca. Lotka bu gen mi las etti? Kaçtı 100 foyuz kraskası bu. Detayları çi almışken mi? Almışken böyle bir bor. Bor almışkanı. Hozir endi haydab yuribsan, xarajati bormi yo'qmi hozir? Hozir xarajati bormi yo'qmi? Xarajat olgandan keyin bitta ana radiator qo'shgan konditsionerdikini. Konditsioner radiator, ha? Qolgani radnoy. Qolgani masos chiq, korobka, motor, ходовой. Ichlari yaxshi mana ko'rdim. Salonlari ham mana. Mashin tuzarlikdan sotyapsiz, Koreyaga viza chiqqan. Koreyaga viza chiqqan sotyapsiz. Bo'lmasa bir necha pulga berasiz bir? 5 mingga berasizmi? Yo'q, 5 mingga bermaymiz. Nechiga berasiz akajon? 7 da o'tib beraman. 7 deyapsiz narxini. Endi baribir kraska bo'lgan mashinda aka yili ham eski. Ha, ayting narxini men shu sotib beraman sizga. 6.5ga sotib beraman. 6.5 bo'lsa beraman. 6 naqd joyiga shunday sanashadi, olib ketishadi mashinani. Xarajatlari ham bor, 500 dollar bir xarajati bor-da baribir. Yo'q, 500 dollar. O kuzovga qaraydi-da aka, baribir kuzovlariga bir. Qilsangiz 5 ming dollar ham ketadi kechiga. Gentraga 3 ming dollar qildi tuninga. Yangi Gentraga 3 mingga tuning qildi. Qayerda buni? Bizarda bitta tanishim. Qilsangiz 10 ming dollar ham ketadi bu mashinaga. Uh, korobkalari yaxshimi? Ha, chotki aka, yomon gap yo'q-ku. Naqd bo'lsa, haydab yuraman. Ha, oldiga necha qo'yishsa ketadimi, ha? Endi uni ko'ramiz. Oldiga kelsin-a mashinani. Kelsin-da. Telefoningizni aytingda man. 93 lik kod. 228 68 63 orqasini oching qani. Metanlari bor, hammasi bor. E mana metani. Benzinda ham yuradi bu 8 lik motorda. Aka bu qancha edi metanda? 90 tami 100 tami bu? Ha? Haliga 300 tasi yuradi bu shahar ichida 300 yuradi aka. 300 yuradi shahar ichiga 100 ta bilan. 100 ta bilan. Bu yaxshi yurar ekan. Benzinlarga ham yuradi. Yana ham rigorovka qilsa yana ham ziyat yuradi. Prosto qottaydi mana shuning uchun. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon qilishadi xudo xolasa. Bor, chotki mana qo'yganim, ekoy bo'lgan. Qora rangdagi Lacetti avtomobili 2010-yilda ishlab chiqarilgan ekan, yupskasi. Bu ikkinchi pozitsiyasimi? İkinci pozitsiyası. Kaç yürüdü kilometrede? Bir kurgdan oluşuk. Motorları kan da esasın da ha? Motor kankiri. Bir 8 ayın yürütülük motor. Propan gaz ha bunda. Kuzufda kraska pit no klingen. Bir çi foyuz. Bir iki de detallar bu. Bir iki de detallar uzun iki mi almış gelmiyor? Ya uzun iki bu. Klingen ha? Tushunarli. Hozirgi vaqtda xadovlar yaxshimi? Ha, konkret. Konkret. Balonlari chi? Balonlar almashki. Ishlari sostansiya ikkinchi pozitsiya bo'y aytganimdek. Xo'p, sizningki qismlari. Orqasi nimaga? Orqasiga nimaga ekan? Ne böyle trapan edi bu ne gaz? 48 tane balon. Katta balon tutsam bunda anı bulmadı da ne ki? Tamir taram joylar var iken bu şunda doğrusu. Bu avtomobilin narxini neçə pul soruyorsunuz? 7.5 yana kirişlerdi mi? Ha, kirişlerdi. Nah bu sefer?
Nechiga berasiz? Kelishtiramiz-da. Naqd pul bo'lsa nechiga berasiz? 7 da. 7 mi oxirim? Yozib o'tishib berasizmi 1200? Joy oldiga kelsam o'sha. Telefon raqamingizni aytasizmi? Ayting. 93-lik. 991 0971 0971 ga telefon qilasizlar. Lasetti yo'qqan bo'lsa olmoqchi bo'lsangiz. Variantiga ko'p barter. Yo'q. Naqd pul faqat sotiladi. Salomat bo'lasiz. Xo'p, Lasetti avtomobillari qatoridan, ya'ni Lasettilarni narigi hafta bozorida kamroq chiqargandim. Bu hafta ko'proq chiqarishga harakat qilyapman. Ko'rib turganlaringizdek, 2010-yilda ishlab chiqarilgan o'zimizda Chevrolet Lasetti deb nomlangan avtomobil ushbu ko'rib turganimiz 1850 dvigatellik. Ana 10 metan zapravkasi. Mana bu esa avtomat переключатель bo'ladi, ya'ni korobkasi avtomat degani. Xo'p, 3-chi pozitsiyasi avtomat. Xo'p, oq rangdagi avtomobil. Ya bu qancha yurgan avtomobil kilometrda? 180 ming yurgan. 3-chi pozitsiya avtomat, to'g'rimi aka? Ishlarini ko'rsatib ketamiz birdan. Magnitofonlari mana qo'yilgan ekan, almashgan ham magnitofonlar. Xarajatli joylari bormi aka o'shunda? 180 ming yurgan kraska pitno detallarida. Krilloda bu. Oldi krilloma. Faqat krilloni o'zi bo'lgan. Diskalari, balonlari mana ko'rib turganimizdek o'rtacha stendda ekan. Narxi nech bo'ladi aka buni? 7.5. Orqasini ochib o'rasiz bitta. 7.5 ming so'rayotgan narxi. Mancha yana kelishsa bo'ladi. 7.5 ming so'rayapti. Variant yuki ham kelishasizmi yoki naqd pulmi faqat aka? Naqdga telefon raqamingiz? 93-lik 680 92-62 ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa 1.5 ming yana kelishlari narxi. Bemalol telefon qilib kelsanglar bo'lar, salomat bo'lasizlar. Lasetti avtomobiliga qiziqadigan insonlar ko'p, juda ham obnashlarimiz tomonidan 2009-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Lasetti avtomobili, 1850 dvigatellik. Eshitaman to'g'rimi? Suyamka qilyapsan, men nimaga qo'rqadi odamlar? Nimaga qo'rqadi? Nima qildi, biron nima qildimi aka? Propan gaz o'rnatilgan ekan avtomobilda. Moshin kimdan ekan, sizlardanmi asl? Sizdanmi? Qancha yurgan tog'a moshin? 1000 mi, 2000 mi? 1000 mi, 1000 mi? Harol o'zini yurgan, ha? U nima degan harom? Endi ba'zilar qaytaradi, ba'zilar olib sotadi. Qarozman, shunga tegandan qo'li ketsin. Ana to'pa to'raydi, to'g'rimi? Shu moshinning o'zini yurgani yaxshida. Bu kraskalari bormi kuzovida? Yo'q, bizlarda uloqda qo'yga uloq tushib ketgan odamlar shunday qo'rqib ko'ti bilan pichayt qo'ydi. Ha, mana shu krilloda. Pitno bo'lganda ha mana buni. Pitno bo'lgan, mana buni. Boshqa joylari, detallarida? Boshqalari yaxshi. Endi 10 yil minyapman shuni. 10 yil minyapsiz. Har xil yuraman dedi. Ko'tarib. O'zi haydagansiz faqat. O'zim. Bir xil, ha? Bir xil. Ishlarini ko'rsam. O'zi shopiri bo'lgan. Rus kishi haydagan. Kapotlari radnoy, ha? Radnoy, radnoy, radnoy kapot. Xo'p, ishlarini ko'rsak bo'ladi, ha? Hozir bu birinchi pozitsiyasi ekan-da mashinaning. Avtomobil birinchi pozitsiyasi, ichlari mana ko'rib turganimizdek. Chiqovlari ham yaxshi sastanib turibdi ekan. Aytayapman-da o'zi. Keyin ichlariga qarama. Xarajatli joylari bormi mashinada? Endi siz yo'q, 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 unaqa aytib turish yaxshida. Chiqovni beraman, harita chiqov qo'yaman desa, boshqa tomondan pulini sinab ko'rib kiyim bersin. Xo'p, endi tog'a, shuni narxi nech pul mashinaning? Men 8 ming deb aytdim, bilmayman. Hozir keldik, uni joylashib turibsiz. Endi turibsiz. Hozir bor mashinani qo'yib qo'yib ko'rib keldim, 2-3 ta mashina. 8 aytyapsiz. Narxni kelishtiring, odamlar os oladigan narxni aytsiz ekan. Yo'q, 6 ming desam bo'lmaydi endi. Lasetti bu. 8 ming. Ya'ni o'rtada kelishamiz keyin. Joyga kelsa kelishasiz. 91-lik 524 24 24 74, ha? Bu barterga Damaslarga bor dedilar. Naqd pul bo'lsa 8 ming kelishiladi. Kelishiladi, ha. Kelib ko'rsa joyga gaplashaverasizlar. Orqasini ochib bo'larmi? Orqasida nima bor o'zi? 65 tadagimi bu? 50 tadagimi? Telefon qilishadimi? Mashina qayerda ekan aka? Bulung'ur. Bulung'urnikimi?
Xo'p, oldimizdagi Lacetti avtomobili 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Oppoq rangdagi. Xo'p, 1.8 ablyon dvigatellik. Avtomat pozitsiyada, 3-chi pozitsiyada. Metan gazlar o'rnatilgan ekan. Qancha yurgan probeg endi kilometr aka? 81000. 81000 yurdimi? Kraskalari bormi? Kraska yo'q. Hamma joy radnoymi? Hamma joy. Kraska petnosi yo'q ekan. 81000 kilometr yurgan hozirgi vaqtgacha. Lacetti oldilari. Xo'p, ichlarini ochamizda, ichlariga qaraymiz. Xo'p. Masalan, ichki qismlari. Avtomat pozitsiyada chiqqanlari. Telefonni o'rab qo'ying, ochib qarasa bo'ladi buni. Sifati. Mana. Lek 3-chi pozitsiya. Orqa bagajlarini ochamiz. Xo'p, avtomobilning orqa qismiga qaraydigan bo'lsak, boyagidek metan 70-75 tali balon bilan eng zapaska balonlari. Buni narxi necha pul ekan mashina? 9000. 9000. 9000. Kelishlardan yana. Bu ham narxga variantga kelsa bo'ladimi hozir? Hoziroq kelishga kelsa. Kelsa bo'ladi, ha? Kim telefon qilishdan bo'lmasa, telefon raqamingizni aytasizmi? 94lik 182 2848 ga telefon qilasizlar. Lacetti yo'q ham bo'lsa, 9000 so'rayapti narxi, yana kelishlardi. Pitnolar yo'q, radnoy hamma joyda ishlatib, me'mori tekshirib, olsalar bo'ladi avtomobilni. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobili oldimizda turibdi. Lacetti'larga ko'pchilik qiziqadi. Xo'p, ikkinchi pozitsiyasi ham bu o'zi. Ikkinchi pozitsiya avtomobil, 1.8 ablyon dvigatellik, ABS-lik, benzindan aka o'sha. Benzindan. Gaz qo'yilmagan, ha? Yo'q. Kraska petno qilingan joylari. Mana bu krilo bo'lgan. Nariga tomondan. Bitta krilo bo'lganmi? Qolgan detallar radno, ha? Bagaj tepasida kichkina tepnosi. Bagaj orqa qismida tepasiga pitnosi bor ekan. Salon ichlari navrotlari bilan 2-chi pozitsiya. Bu rul nimaniki edi bu? Hyundai. Hyundai rul. Hyundai rul qo'yilgan ekan, magnitofon qismlari. Ichak. Qismlari. Stoplar qo'yilgan mana. Boshini qoldi shunki. Shunki qilgan ekan. Turliq shum. Toshkent ekan mana chanada. Buxoro. Ha, mashinada pitno chasi. Mashinada pitno. İşte getirdim. 71. Narxi necha pul ekan endi buni? 10000. 10000 kelishladimi yana? Kelishadi. Naqd pul variantli ko'p. Naqd. Faqat naqd ham bo'lsa variant. Hozirroq kelish bo'lsa bo'ladi, ha? Atak naqdga qolgan. Telefon raqamini aytasizmi? 90lik kodmi? 159. 159. 7717. 7717 ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa, Lacetti avtomobili. Mana Kobultsaga. Kobult surasizlar, Kobult surasizlar, mana sizlarga Kobult avtomobili. Oldimizda turgan 2014-yil Aziya pozitsiya 3-chi pozitsiya. Telefon bilan birga. 3-chi pozitsiyasiga hammasi bo'ladimi? 42 ming yurgan. 42 ming yurdim o'sha. Bu benzindanmi bu aka? Benzindan. Gaz umuman o'rnatilmagan, ha? Yo'q. Konditsionerlari, ABS-lari hammasi bor. Kraskasi qayerda bor buni endi? 42000 kilometr yurgan, halol yurgani, kraska pitno joylari yo'q, ha? Tushunarli. Balonlari yangi. Yangi sastanda ekan. Salon ichlari kelamiz. Mana buni ikkinchi qo'yilganmi, o'zi bo'ladimi 3-chi pozitsiyada? Bo'ladi. 3 ta bo'ladi, ha? Joylari buni 42000 ko'rsatdi tablosi. O'tib ketdi chiqqanlari. Stenkalari o'ziniki turibdi ekan. Kigizib anoqib qo'ygan, salafonlari bilan yangi turibdi.
sasteyinler. Üçüncü pozitsiya o'sha. Benzinde yürgen. Bu endi narxi nech bo'ladi aka buni? 9000 dollarga. Yani kelishadimi endi? Ha, 100-200 deb beramiz. 9000 ga Gentra olgan yaxshimi yo Cobalt'mi? Endi Gentra'ni yaxshisini berish qiyin, lahatroq beray yurgan. Bularlar yaxshi ishaydi, pul ot bo'lyapti. Cobalt yaxshi, Cobalt yaxshisi, ya Cobalt yangisi yangi. Yangisi yangi. Naqd pul bo'lsa 8000 ga berasmi yo'qmi? Yo'q, yo'q, 8.5 ming berganmi? 8.5 ming qilishdi, bermayapsizmi? Hozirgi vaqtda endi variant ham kelsa bo'ladimi Cobalt'ni? Boshdan bir 3000 4000 beraman. 3000 kam 3000. Kam 3000. Kam 3000 berib Cobalt'ni olib ketsa, qolgani 1 yilga. Shu necha pul bo'ladi aka? Men olsam masalan-da 3000 pulim bor. Cobalt'ni olib ketsam 3000 berib, ha? Ha, necha pul oyma-oy berishim kerak? Necha pulga tushadi menga Cobalt 1 yilga? 11 ming dollar bo'ladi. 11 ming bo'ladi 1 yilga. 11 ming 1 yilga bo'ladi. Oyma berib turasiz. Yana 3 mingdan o'zingiz kelishasizmi yo yo'qmi? Yo'q, yo'q, bo'ladigan aytdim. 11 ming bo'ladi. 11 ming bo'ladi. 3 ming berib Cobalt'ni olib ketsa yaxshidan. 8000 12 ga bo'lamiz. 50 dollardan oyga berib o'rasiz. 650 dan bersam bo'ladi, ha? Bo'ladi. Cobalt olsak bo'lar ekan bo'lmasa. Telefoningiz ayting akajon. 91lik. 91lik. 192. 192. 0169. 0169 ga telefon qilasizlar. Cobalt avtomobili yoqqan bo'lsa albatta. 2013-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq rangdagi Cobalt avtomobili oldimda turibdi. Cobalt'ga qiziqadigan insonlar bo'lsa kerak. Oralaringizda juda ham ko'p obunachilarimiz orasida 4-chi pokoleniya propan gazlari o'rnatilgan avtomobillar bu 2-chi pozitsiyasi bo'lsa kerak. ABS'lari ham bor, mana bu yerda turibdi, mana o'rnatilgan. Zavod tomonidan. Bu qancha yurgan aka kilometri? 107 ming yurdimi? Kraskalari bormi? Yo'q, 4 tomchi. 1 tomchi kraskasi yo'q. Hammasi radnoy turibdi. Xarajatli joylari chekin. Xarajatli joylari bormi deyman? Orqasi qani? Mana mitani bu, papani mitani deka. Dobra. Propan deb aytib ketdim. Mitan ekan. Aka narxi necha pul so'rayapsiz undan? 8300 kelishiladi. Naqd pul variant rekup. Faqat naqd. Faqat naqdga kelishasizmi? Bular necha? 7.5mi? Yo'q, 8 bo'lgan. Turgan joy 8. 8 dan tushmaydimi? 7.5 ga bermaysizmi? Telefon raqamingiz 94lik. 94lik 241 241 6421. 6421 ga telefon qilishadi. Variant rekupga yo'q, naqd pulga. Salomat bo'lasiz aka. Kimga yoqqan bo'lsa Cobalt 8000 so'rayapti ekan narxi. Ancha ozmos kelishlardi, yana telefon qilib so'raysizlar o'zingizlar. 2016-yilda ishlab chiqarilgan oldimizdagi Lacetti avtomobili. Metallic svetda. Aka patvarniklari yonuq turibdi. Patvarniki yonuq turibdi deyman, akkumulyator o'chib qolmasin. 4-chi pokoleniya metan gazlari bilan turibdi ekan. Avtomobil o'zingizniki aka? Ha. Qancha yurgan bu aka? 180. Nechta? 180. 180. Bu yevro pozitsiya ekanda 1 yevro aka. Evoda. 1 yevro pozitsiyada ekan avtomobil. Sidenkalari, sidenya abagrevlari bor. 180 ming yurgan bo'lsa xarajatli joylari bormi aka mashinada? Magnitofon ustaga berib o'tdik, ichibdi ekan. Magnitofon qo'yib berasizmi qan? Ha. Kraska pitno urilgan. Ikkita eshigi bo'lgan. Mana shu eshik shofel eshik bilan orqa eshik bo'lgan, ha? Kirlolarga o'tmaganmi? Yo'q, kirlolarga o'tmagan meniki. Metanda yuradi mashina aka? Metan 4-chi pokoleniya. 4-chi pokoleniya metan o'rnatgansiz. Hayli bo'pti. Salmoz qilingan joylari bor ekanda, bu fer qismlarda. Dehqon boshini. Siz birinchi qo'l, ikkinchi qo'lmi aka bu mashinangiz? Ikkinchi qo'l. Siz ikkinchi qo'l, ha, o'zi? Men mashina, ha, men ikkinchi. Ikkinchi qo'lsiz. Manevrga tegigan aka. Tegib bor. Mashina. Ish bilan qo'yib ketgan. Ha, bilinadi. Chiroyli qo'yib qo'ysa bo'ladi. Zarur. Tushtirish olib kelsa. 9.5 deymi? Deyapsizda. Bozor so'ramadimi hali?
Nechi pulligini so'rab ketyapti hozir? Ha, hali oladigan odam bo'lgani yo'q, ha. Naq pul bo'lsa kelishtirib, chiroyli qilib berasan. 9 dan pastiga bo'ladimi, yo'qmi? 9 dan pastiga bo'lmaydi. 9 dan pastiga bo'lmaydi. 9 lar atrofida kelishaverasiz. Telefon raqam 93 93lik 452 452 5378. 5378. Variant YouTube'ga bormi, barterga? Yo'q. Naq pul faqat. Salomat bo'lasiz, akajon. 2014 56000 yurgan. Qayerdan istaysan? Gentra avtomobili. Birinchi pozitsiyasi, ha bu? Ha, Azia. Bir Azia. Propan 4 mi? Ha, Propan 4. Kantalar hamma narsa bo'lmaydi, fam. Kraskasi qayerda buni endi? Kraskaradimi? Bitta kalinkachasida bu. Ana kalinka orqali. Bu tomonda, ikkita tomonda. Yo'q, bitta tomonda. Bir tomonda bormi? Qolgan joygacha. Qolgan joyda yaxshi, ha, hammasi. Buni endi narxini necha pul so'rayapsiz, lekin? 10000 dollar so'rayapti. Barterga bormi bu, yo'qmi? Nimaga? Lasetiga masalan. Farqi yo'q. Gentra Lasetti bazan Lasetini Gentra qilmoqchi bo'ladi-da. 4-chi modelning propanlari bilan kalinkachasi mana bu joyda, mana pitnos bor. Quruq bilinar ekan o'zi. Telefoni ham padarkami? Telefon qoladi. Telefoni ham qo'shib beravering, endi. Kuch chiqaradi. Ha, naq pulga necha pul berasan? 9.5 naq pul. 9.5? Oxirman u. Oxir. 9.5 bo'lsa beraverasiz. Telefonni ayting, qanday bo'ladi? 94lik. 94lik. 536 0050. 536 0050 variantga bor, ha? Variantga bor. Necha pul bersa variantga berasiz? Boshlanchi hech bo'lsa 3000 yo 4000. 3000 kami 3000dan. 3000. 3000 bersa olib ketsin mashina 1 yilga. Necha pul qo'shiladi o'zi? Kelishamiz. Aytavering. Kelishamiz, kelishamiz, ha. 1000 qo'shiladimi? Ko'proqmi? Ko'proq qo'shiladi. Ko'proqmi? Ha. Kelsin, ha, bo'lmasa joyiga kelib mashina olib. Ustiga gaplashamiz. Ustiga mashina ustiga gaplashasiz. Salomat bo'lasiz, aka. Sog'. Gentra'dan davom etaman bo'lsa. Yili necha aka bu Gentra? 16. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Bu Yevropa pozitsiyami, aka? Ekspert Yevropa pozitsiyami deyman, pozitsiyasi Yevropa. ABS'lari yo'q. 1 Yevropa pozitsiyami bu. Aha. Qancha yurgan edi bu? Bu 31000 bo'ldi. 31000 km yurdi. Kraska pitnolari. Toza. Hiç kayda yok mu? Yok. Ama şu Yevropa Hacistan'ın kubçiliğini okumaydı. Ha? Yevropa Hacistan'ın ne kamçiliği bu? Şu bir tabesi mi yok ya, yana bor mu? Kamçiliği ne var o tevru ya aşkı? Mamun klingen mi var mı arası? Ha, uzun iki. Uzun iki şaka bulardı. Ha, şuna çıkan. 16 ile bir sıra çıkan. Ha, 16. Kim kora çıkan ha, uzun ikinci de hocam. Yevroga ko'pchilik qiziqmaydi-da, bilmadim nimaga. Prosta Aziyada ko'p narsa bo'lmaydi. Nima nimaga? Nega bo'lmaydi, maysqon bo'lmaydi unda. A, bunda hamma narsa bor, konteynerlargacha. Birinchi pozitsiya Aziyaga hammasi bo'ladi. Yo'q-da. Tumanklar bo'lmaydimi? Bitta tumanlarda oldi. Aroqcha. Aerobak, aerobak ham yo'qdan. Bunda aerobak bo'lmaydi, bunda. Aerobak bo'lmanda tumanka, mayitfon, hamma narsa bor aka. Konsenerlar, hamma narsa bor. Qulay. Ikkita nima bo'lsa bunda ham bor. Nech pul narxi? Buni 10600 kelishib beramiz aka. 10.5000 deysizmi? 10600. 100 ham bormi yana? Ha, 100 ham bor. Naqd pulga nech pul? Kelishamiz, naqd pul. Bunga berasizmi aka? Yo, unga bo'lmaydi aka. Unga bo'lmaydi. Kelishtirib beramiz degan. Uning o'zi kelishilgan narxda. Unga bersangiz, ketadigan odam bo'lib topiladi. Kelsang, ko'rsang, kelishamiz. Telefoningiz ayting, qani bo'lsa 94lik. 94lik. 531. 531. 72 72. 72 72 ga telefon qilasizlar, Gentra yoqqan bo'lsa albatta 1 yevro pozitsiyada. 2015 Champanski Blitz svetdagi Gentra avtomobili mana ko'ryapmiz. Rangi ne abishni ekan. Bu Yevropa zaka 1 euro mu? 1 euro. Metangazlarda. Probegi qancha aka? 80 euro. 80 euro. Kraskasi qancha aka? Kraska toza. Pitno. Yo'q. Hamma joy radnoy. 1 euro pozitsiya ekan, radnoy deydilar. Ishlari mana shu yapmiz. Birinchi pozitsiya avtomobil euro. Pasni ochdik.
Propan gazlarını kuramız. Propan idi mi gazı? Bir tane. Bir tane idi ha? Diskala koyduken iken. Bunun narxi necha bo'ladi aka? 9.5. Kelishadimi yana? Naqd variant yo'q. Faqat naqdga mi aka? Variant kelsa bo'lmaydimi? Ozmunchasi yetmasa kelishadi. Ozmunchasiga? Telefon raqamini aytasizmi? 90. 90lik? 159. 77. 17 ga telefon qilasizlar, jentra yo'qmi bo'lsa albatta. Buxoronikimi? Bu yam euro pozitsiya birmi? Ha, bu 2 euro mu bu? 1 euro aka. Bu yam 1 euro. 17 bu. 4-chi pakalena metan gaz. Metan. Euro pozitsiya qancha yurdi bu endi? Bu 31 ming bo'ldi. 31 ming bo'ldi? 33 ming, 33 ming. 33 ming bo'ldimi? Kraskalar xayli. Qaroqlarda ham yo'qmi? Toza. Hamma joy toza. 33 ming dedingizmi yurgani? Kansalar, aeromat, hamma narsa bor. Yevroga nimaga abes qo'yishmaydi aka? Bilasizmi yo'q? Bitta unda abes bor. Abesni? Yo, abes nima qo'yishmaydi o'zi? Bilmayman lekin u zavod biladi. Zapaskalar tushmagan aka, metallari yangi. Yangi metan o'rnatilgan-a? Taxminlari bormi? Hammasi metanda ham? Hamma narsa bor. Buni narxi nech bo'ladi aka buni bular? 11200 yaz, 11200 narxi. Kami bor, kelishamiz. Kami bor, kelishamiz. Bu yili undan qaraganda yangiroqmi buni? 17-da bu. 17, 16 ha bu. 33 ming yurgan 17-yil Gentra avtomobili yoqqan bo'lsa, birinchi Euro pozitsiyada 11200 so'rayapti, narxi yana kelishadi. Kelishamiz. Variant barterga ham kelishsa bo'ladi. Kelishamiz hammasi. Telefoningizni aytib o'ringlar. 94-lik. 531 72 72 72 telefon qilasizlar. Bir o'zi turibdi-da buni. Sotamiz buni aka. Necha dedingiz? 15 ming yana? 2015 1 euro bu. Bu ham euromi? Ha, ikkinchi pozitsiya diskka 4 ta yangi balon qo'yilgan aka, benzinda mashin. Gaz qo'yilgan. Gaz qo'yilgan, ha? Benzinda yurgan. Qancha yurgan endi bu? Bu 90 ming. ABS'lar bor-ku hali aka. Ha. Yaxshi aslida. 90 ming yurdimi bu? Ha. Diskala qo'yilgan ikki pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya diskka 4 ta yangi balon. Salonlar tablolar qilingan, richaylar qilingan. 500. Bu yoq qanday, bu yoqni ochib qo'y. Chotka aka, ko'tarib ko'ravering bu yoqni. Ochib sedenkalar ham chotka turdi. Sizsiz yaxshi turibdi lekin mana jentraga qiziqadigan bo'lsa, buni kraskasi bormi aka? Toza aka, bitta paroqchasida bor bu. Mana bu joydami? Mana bu. Yo, tepasida, pastda bor. Pastda paroqchasi. Buna paroqi bo'lgan, ha? Ha, shu bir tomon paroqchasi. Gaz bormaydi. Gaz bormaydi. Nech pul so'rayapsizlar bunga? 10 ming kelishtirib beramiz. 10 ming dollarga. Kami bor. Kami bor. Ozbek o'zmi bor? Ha, Ozbek o'zlar. Naqdmi yo variant ham berasizlarmi buni? Naqdga aka faqat. Faqat naqdgami? Nomerini aytingmi bu telefonda? 93 lik. 93 lik kod? 996. 77 72. 77 72. Shu telefon bo'ladimi, sizlar taklifingiz? Shu o'zini nomi. Bo'ldi, salomat bo'lasiz.